Assalomu alaykum, obunachilar. Yana navbatdagi заказ pressimizni tayyor oldi. Bugungi sanaga esa 2025 yil 19 mart kuni topshiryapmiz. Buning размер iga keladigan bo'lsak, 1,5 ga 3 bo'ldi. Bortning balandligi 50 sm, решётка si 70 bo'ldi. Poldan 120 bo'ldi. To'rt tarafi ham швеллер. Bu Chirchiq shahriga ketdi. Toshkent viloyati Chirchiq shahriga. Mana ikki мостик, to'rt tarafi ham швеллер. Traktor press pressonlardan 2,5 tonnagacha bemalol ko'taradi. 76lik бронь to'rvalardan, стремянка lar российский. Lasetti yangi balonlar bilan, mana крылья juda ham baquvvat. Mana bu yerda rom nomeri, bu yerda бирка si, bu yerda 1 tonna 400 lik eng qalin замок, российский замок lar bilan oldi ochiladigan bo'ldi mana. Mana oldi ochiladigan bo'ldi. Mana oldi ochiladigan. Bemalol mana orqa oldi ochiladigan. Решётка si ham olinib solinadigan buni. Решётка si ham olinib solinadigan bo'ldi. Taglari konteyner лист bo'ldi. Baquvvat konteyner лист dan qildik. Rangi mo'kir asos to'rtta. Kimga shunaqa pritsep kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz. Murojaat qilaversa, bu ham заказ bilan ishlangan pritsep. Ertaga xudo xohlasa доставка qilamiz buni. Ertaga tortib ketadi. Largusda. Shu Largus mashinada jo'natyapmiz Toshkentlarga, Samarqand, Toshkent, Jizzax, hamma yerga Largus mashinada jo'natyapmiz. Yana mana документ qanday bo'ladi? Yana mana bunda счёт справка bo'ladi. Ikki o'qlik. Buning narxiga keladigan bo'lsak, доставка si bilan 14 million 700 ga berdik. Парковка lari o'zida bor ekan mashinalarda. 14 million 700 ga berdik. Kimga shunaqa pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda pritseplarimiz bor. Layk bosib, qo'llab-quvvatlab turamiz obunachilar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lamiz. Shunday baquvvat pritseplar shu kerakli insonlarga yetib boradi sizlar orqali. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.